Siz ko'rib turgan ushbu kodlar aslida sizga tanish bo'lgan veb-saytlarning asl qiyofasi hisoblanadi. Marfayos ana shu tilni tushunadigan dasturchi. 8 yildan buyon veb-sayt yaratish bo'yicha ish olib boraman. Mana yaqinda Toshkent Axborot texnologiya universitetini tamomladim. 4 yil mobaynida ko'plab dasturlash tilini o'rganishga muvaffaq bo'ldim. Dizayn yaratishda men Photoshop dasturidan foydalanaman. Men undan karkas yarataman va uni HTML kodlari bilan bog'lab, sayt ko'rinishiga keltiraman. Veb-sayt yaratish istagan har bitta odam boshlang'ich navbatda HTML va CSS dasturlash tillarini o'rganishi kerak. PHP dasturlash tili bilan MySQL ma'lumotlar bazasi bo'lsa, HTML va CSS ga qaraganda murakkabroq hisoblanadi. 1990-yildan beri rivojlanib kelayotgan internet texnologiyalarida hozirga kelib 20 dan ortiq dasturlash tillari mavjud. Ularning har biri o'z vazifalariga ega. PHP dasturlash tili saytdan ro'yxatdan o'tish, saytga ma'lumot joylash va hokazolarni amalga oshirsa bo'ladi. Sayt MySQL ma'lumotlar bazasi bilan bog'liq ravishda ish olib boradi. Ma'lumotlar bazasida har bitta foydalanuvchini o'zini ma'lumotlar joylashgan bo'ladi. Oddiygina qilib aytganda login parollari shifrlanadi. Har bitta joylayotgan yangiliklarimiz, qilayotgan har bitta amalimiz u yerda joylashgan bo'ladi. Qahramonimiz bir necha soniyalarda HTML va CSS dasturlash tillaridan foydalanib, oddiy bir veb sahifa yaratdi. Demak, yanada mukammal veb-sayt yaratish uchun bir necha soat kifoya.